Alohida, mana chiqasan alohida. Bu uydan faqat sani o'zing bo'xchalaring bilan alohida chiqasan. Man o'g'limga yangi qizbachcha olib beraman, man bilan yashaydiganidan. По-любому eshitibdi qayerdadir onangiz. Lokator bor. Yo, biron joyga скрыт kamera qo'ygan bu. Chiqadi bu pastbachchalardan. Onamdan eshitdim man, onam bizga yangi uy olib beryaptilar. Xudo rahmati, onangiz bizaga umuman yangi uy olib bermaydi. Mana afsus gaplarim ishlatyapti-ku. Sen iloyim sani onang o'lsa, Xudo rahmat bo'lsin sani. Boqil, boqil, birovni gapini eshitib bilmaydi, tarbiyasizlik bu, qisib o'tiring. San nima eshityapsan-ku? Man birov emasman, man buni onasi bilan qaynonasiman. Man otasi. Qanaqa dadangiz, dadangizni onangizga bir tillik gap o'tmaydi-ku. Mana o'zingga o'zing qilding, ko'tingga javr qilding degani ana shu polni sizni g'iybatingiz bo'lyapti bu yerda. Man yaxshi, siz yomon. Alo, alo. Siz keting bu yerdan, boring bir shoda bilan bir 5-5 olib keling. Nima qilasiz bunday uyga tuxum?